Assalomu alaykum. Toshkent Davlat yuridik universiteti 3-chi kurs talabalari. Sizlar bilan 2020-yil 16-martdan buyog'iga qolgan darslarimizni davom ettiramiz. Bugun soliq huquqi bo'yicha 5-mavzu, ya'ni umumdavlat soliqlarining huquqiy tavsifi bo'yicha to'xtalib o'tamiz. Demak, rejalarni ko'rib o'tadigan bo'lsak, birinchidan, demek soliqlarni tasniflash asoslari, ikkinchi, demek umumdavlat soliqlar va mahalliy soliqlarning umumiy tavsifi, 3 qo'shilgan qiymat solig'i, 4 aksiz solig'i, 5 foyda solig'i, 6 jismoniy shaxslardan olinadigan daromad solig'i, 7 yer qaridan foydalanganlik uchun soliq hamda suv resurslaridan foydalanganlik uchun soliqlarni ko'rib chiqamiz. Dastlab soliqlarni tasniflash asoslariga to'xtalamiz. Demak, yuridik va iqtisodiy adabiyotlarda soliqlarni turli mezonlarga ko'ra tasniflash mumkin. Xususan, eng keng tarqalgan turlardan biri bu soliqlarni to'lashning usuliga ko'ra, ya'ni davlat va soliq to'lovchi o'rtasidagi munosabatning to'g'ridan-to'g'ri yoki vositachi orqali amalga oshirilishidan kelib chiqadi. Bular, demak, bevosita, ya'ni to'g'ridan-to'g'ri soliqlar hamda bilvosita, ya'ni egri soliqlarga bo'linadi. Bevosita, ya'ni to'g'ridan-to'g'ri soliqlarda mohiyati soliq to'lovchilar tomonidan vositachilarsiz to'g'ridan-to'g'ri davlat byudjetiga soliqlar yoki to'lovlar amalga oshiriladi. Bu yerda davlat, uning nomidan harakat qiluvchi davlat organlari hamda soliq to'lovchilar o'rtasida munosabat to'g'ridan-to'g'ri vujudga keladi. Ikkinchi, bilvosita egri soliqlarimiz. Bu jarayonda soliq to'lovchilar va davlat o'rtasida albatta ushbu soliqlarni ushlab qolish hamda ularni davlat byudjetiga o'tkazib berish jarayonlarida o'rtada vositachilar ishtirok etadi. Xo'sh, keng tarqalgan bevosita, ya'ni to'g'ridan-to'g'ri soliqlari jumlasiga quyidagilarni kiritishimiz mumkin. Masalan, foyda solig'i. Hozirgi kunda foyda solig'i bu, demak, yuridik shaxslardan olinadigan foyda solig'i hisoblanadi. Jismoniy shaxslardan olinadigan daromad solig'i. Yer qaridan foydalanganlik uchun soliq. Suv resurslaridan foydalanganlik uchun soliq. Mol-mulk solig'i, yer solig'i hamda ijtimoiy soliqlarni kiritishimiz mumkin. Bilvosita egri soliqlar. Ularga asosan qo'shilgan qiymat solig'i va aksiz soliqlari kiradi. Soliqdan tashqari boshqa majburiy to'lov sifatida egri soliqlarga yoki boshqa majburiy to'lovlarga bojxona to'lovlarini kiritishimiz mumkin. Demak, bilvosita va bevosita soliqlarning to'p mohiyati ushbu soliqlarni to'lash jarayonida vositachilarning ishtirok etish yoki ishtirok etmasligida hisoblanadi. Xo'sh, bundan tashqari umumdavlat soliqlari va mahalliy soliqlar bo'yicha alohida tasniflash mezonlari mavjud. Bu mezon asosan soliqlarni undirish manbasiga ko'ra belgilanadi, ya'ni undirilgan soliqlar respublika byudjetiga tushishi yoki mahalliy byudjetlarga tushishidan kelib chiqadi. Shuning uchun 2007-yildagi Soliq kodeksimizga ko'ra soliqlarni, demak, 23 moddasida soliqlarni umumdavlat hamda mahalliy soliqlar toifasini belgilash qoidalari mavjud edi. Xo'sh, umumdavlat soliqlari to'g'ridan-to'g'ri respublika byudjetiga tushadigan soliqlar, mahalliy soliqlar esa to'g'ridan-to'g'ri mahalliy byudjetga tushadigan soliqlar hisoblanadi. Xo'sh, hozirgi vaqtda, demak, 2009-yil 30-dekabrdagi yangi tahrirdagi soliq kodeksimizda demak soliqlarni turli xil mezonlar asosida belgilash, ya'ni ularni to'g'ri yoki egri, bevosita yoki bilvosita yoki umumdavlat yoki mahalliy soliqlar sifatidagi huquqiy belgilari ko'rsatib o'tilmagan. Lekin
589 sonli 2020 yıl için devlet büyücüde doğrusu da kanunumuzda göre sağlıklarımızda demek beyvasıda ve belvasıda sağlıklar sıfatı tasniflar gen. Bu da taşkarı prezident kararının demek 2020 yıldaki devlet büyücüde doğrusu da kanunlarını icra karatış doğrusu da 45-55 son kararda ham. Demek sağlıklarını tarlıqı mezon bilen gruplar kursatı butilgen. Xususan bu yerde bevosta, bilvosta, hamda resurs sağlıkları sıfatta itirof etilgen. Xo'sh, umumdavlat sağlıkları ve mahalli sağlıklar. Umumdavlat sağlıkları demek yurdi şahslarda olanadigan foyda sağlığı, jismoniy şahslarda olanadigan daromad sağlığı ve qo'shilgan qiymat sağlığı sıfatta itirof etilgen. Mahalli soliqlar sifatida esa asosan mol-mulk solig'i ve yer solig'i. Xo'sh, 2007 yılda qabul qilingan soliq kodeksimizda bir qancha soliqlarimiz mavjud edi. Ular 2018 yilga kelib ayrim soliqlarimiz unifikatsiya qilindi. Masalan, mahalli soliqlar toifasida obodonlashtirish uchun undiriladigan soliqimiz bor edi. Demek ki bu sağlığımız yuridik şahslardan olan edilen foyda sağlığı bile unifikasiya bo'lib birleşip etti. Demek ki bu mağazanda bunday tasniflashda mazmun mohiyati asosan sağlıklarını kelib tushish manbasiga tayanadi. Hozirgi kunda zamonaviy mezonlash, umuman sağlıklarını turlarga mezonlash bu asosan davlat byudjetini qabul qilish jarayonida kutilayotgan daromadlarni rejalashtirish, ya'ni prognoz qilish, ya'ni davlat byudjeti daromadlarini demak, ko'rsatkichlarini prognoz qilishda foydalaniladi va guruhlashda asosan bevosita soliqlar, bilvosita soliqlar hamda resurs to'lovlari va boshqa soliqlar sifatida shunaqa guruhlashdan foydalaniladi. Masalan, har yili qabul qilinadigan byudjet parametrlari to'g'risidagi prezident qarorlarida ham odatda byudjet tasnifi, ya'ni daromad va xarajatlar qismi bo'yicha soliqlar odatda mana shunday tarzda ko'rsatiladi. Bevosita soliqlar, demak, foyda solig'i, jismoniy shaxslardan olinadigan daromad solig'i, ijtimoiy soliq, bilvosita soliqlarga qo'shilgan qiymat solig'i, aksiya solig'i, resurs to'lovlari sifatida esa mol-mulk, yer solig'i, yer qardan foydalanganlik uchun soliq hamda suv resurslaridan foydalanganlik uchun soliqlar belgilanadi. Xo'sh, endi soliqlarga qisqaroq to'xtalib o'tib ketamiz. Sababi soliqlarimizni soni kengroq va ularni alohida prezentatsiya qilib ko'rsatish maqsadga muvofiq bo'ladi. Sababi ushbu vaqtda demak, har bir soliqlarda hajmini, ulardan asosiy belgilarini qamrab olishning ilojisi yo'q. Qo'shilgan qiymat solig'i. Ushbu soliq 1954 yilda fransuz iqtisodchisi Moris Lori tomonidan ishlab chiqilgan. Ushbu soliqdan ko'zlangan maqsad asosan ishlab chiqarilgan tovar yoki ish xizmatlarini, demak, har qanday bosqichida ishlab chiqarish, tarqatish, sotish va iste'mol bosqichlarida qo'shilgan daromadlardan foizlarda, demak, pul ushlab qolib, byudjetga yo'naltirish hisoblanadi. Ushbu soliq asosan aynan bitta tovarning bir necha bosqichlarda oborotda, aylanmada, ya'ni muomalada bo'lish jarayonida uning ustiga qo'yilgan qiymatdan foizlar hisobida byudjetga undirib qolish hisoblanadi. Xo'sh, bilvosita soliq hisoblanadi. Bu yerda tovarlarda har qanday bosqichi, demak, iste'molchi statusidagi shaxs tomonidan to'lanadi qiymat. Masalan, A korxona tovar ishlab chiqarish uchun xomashyoni bir, demak, B korxonadan oladi. Ushbu holatda A korxona iste'molchi, B korxona, demak, sotuvchi statusiga o'tadi. Agar A korxona xomashyodan tovar ishlab chiqarib S do'konga sotsa, A korxona sotuvchi statusida, S do'kon esa
İstimolçi statusiga o'tadi. Shuningdek, S do'kon tovarini D shaxsga sotsa, S do'kon sotuvchi va D shaxs iste'molchi statusiga o'tadi. Umuman olganda, ushbu soliqning asosiy top mohiyati, demak, muomalada bo'ladigan tovarlar, ishlar, xizmatlarda har qanday bosqichida, ya'ni har qanday oluvchi, sotuvchi, tarqatuvchi, ishlab chiqaruvchi tomonidan ushbu tovarning ustiga, ya'ni qiymatiga qo'yilgan o'zining daromadlaridan foizlar miqdorida ushlab qolish va byudjetga yo'naltirish hisoblanadi. Bu juda samarali soliq hisoblanadi va hozirgi kunda dunyoda, demak, 130 dan ziyod davlatda ushbu soliq tizimi keng joriy etilgan. Batafsil ma'lumot olish uchun amaldagi soliq kodeksimizda maxsus qismi, demak, 10-chi bo'limiga qarashingiz mumkin. Hozirgi kunda, demak, qo'shilgan qiymat solig'i umumiy stavkasi, demak, 15% ga tushirilgan. Keyingi solig'imiz, demak, aksiya solig'i hisoblanadi. Shu soliq o'rta asrlarda Angliyada paydo bo'lgan. Aksiya so'zi umuman fransuz tilidan olingan bo'lib, kesmoq ma'nosini anglatadi. Xo'sh, ushbu etimologiyadan ham tushunish mumkin. Ushbu soliqning maqsadi jamiyatdagi ayrim tovarlarning muomalasini cheklash, narxni nazorat qilish hamda shu orqali talab va taklifga ta'sir qilish hisoblanadi. Davlatning ushbu soliqni joriy etishdan ko'zlagan maqsad asosan tovarlar muomalasini nazoratda ushlash. Demak, ayrim turdagi zararli va aholi tomonidan ko'p iste'mol qilinadigan tovarlardagi narx-navoning keskin ko'tarilib ketishi va aynan shu toifadagi faoliyat bilan ko'pchilik shaxslarning faoliyat yuritishini chegaralash maqsadida, demak, har bir tovarning ustiga foizlar qismida yoki qat'iy summada, demak, bitta bosqichda, ya'ni ishlab chiqarish yoki sotish bosqichida byudjetga yo'naltirish hisoblanadi. Xo'sh, ushbu tovarlarni ro'yxati, demak, har yili byudjet parametrlari to'g'risidagi prezident qarorimizda hamda bu yilgi 589-sonli 2020 yil uchun davlat byudjet to'g'risidagi qonunimizda ilovalarda ko'rsatilgan. Bu yerdagi ilovalarda asosan tabiiy resurslar, benzin yoqilg'isi, gaz, suyultirilgan alkogol va tamaki mahsulotlar qamrab oladi. Demak, batafsil ma'lumot olish uchun amaldagi soliq kodeksimizning maxsus qismi 11-chi bo'limiga qarashingiz tavsiya etiladi. Keyingi solig'imiz foyda solig'i. Hozirgi amaldagi soliq kodeksimizda foyda solig'i deb e'tirof etildi. Aslida ushbu solig'imiz yuridik shaxslardan olinadigan foyda solig'i hisoblanadi. Demak, O'zbekiston Respublikasida yuridik shaxs sifatida ro'yxatdan o'tgan barcha shaxslar, korxona, muassasa, tashkilotlarimiz, demak, birlashmalarimiz, demak, o'zlarini tadbirkorlik faoliyatidan olgan, ya'ni foydalaridan bir qismini byudjetga majburiy to'lov sifatida to'lashlarga to'g'ri keladi. Foyda solig'i to'lovchilar bular rezident va non-rezident yuridik shaxslar. Umuman bu yerda soliq davrida daromadi 1 milliard so'mdan oshgan yakka tartibdagi tadbirkorlarimizni ham qamrab oladi. Ushbu soliqni o'ziga xos xususiyati soliq solish obyektida namoyon bo'ladi. Sababi yuridik shaxslarimiz tomonidan to'lanadigan soliqlar asosan jami daromad va xarajatlar o'rtasidagi farqdan kelib chiqib belgilanadi. Soddaroq qilib tushuntiradigan bo'lsangiz, jismoniy umuman yuridik shaxslar tomonidan, demak, tovarlar, ishlar va xizmat ko'rsatish jarayonida qilingan barcha xarajatlar, xususan ishlab chiqarish xarajatlari, sotish xarajatlari, bundan tashqari xodim yollash,
Oylik maaş va umumiy xarajatlar hisobdan demek ularni o'zlarini olgan daromadlari. Demek ular o'rtasidagi ya'ni ijobiy farq bo'lishi kerak. Shu daromad qismidan demek ular soliq to'lashlariga to'g'ri keladi. Batafsil ma'lumot olish uchun amaldagi soliq kodeksimiz maxsus qismi 12. bo'limiga qarash tavsiya etiladi. Keyingi solig'imiz jismoniy shaxslardan olinadigan daromad solig'i. Demak, umuman ushbu solig'imizning asosiy mohiyati bu jismoniy shaxslar tomonidan har qanday daromad olishga qaratilgan faoliyat natijasida o'zlarida mavjud bo'lgan mol-mulkka egalik qilish, uni realizatsiya qilishdan olgan daromadlar hisoblanadi. Bularga rezident, non-rezident jismoniy shaxslar, O'zbekiston Respublikasi hududida yoki uning tashqarisida ishlar, xizmatlar, mulklarga ega bo'lish, tasarruf etishda vujudga keluvchi daromadlarga nisbatan qo'llaniladi. Xo'sh, soliq solish obyekti jami daromadlar sifatida mehnatga haq to'lash tarzidagi daromadlar, mulkiy daromadlar, moddiy naf tarzidagi daromadlar va boshqa daromadlar kiradi. Umuman qonunchilik jismoniy shaxs tomonidan odatda amalga oshiriladigan har qanday ijtimoiy foydali daromad olib kelishi mumkin bo'lgan xatti-harakatlar toifasi, umuman yuridik faktlarda maksimum darajada Soliq kodeksida belgilashga harakat qilingan. Soliq stavkalari asosan rezident jismoniy shaxslarga 12%, non-rezident jismoniy shaxslarga 20%ni tashkil etadi. Batafsil ma'lumot olish uchun demak Soliq kodeksi maxsus qismining 13. bo'limiga qarash tavsiya etiladi. Keyingi solig'imiz yer qaridan foydalanganlik uchun soliq. Ushbu soliq o'ziga xos sohaga oid soliq hisoblanadi. Sababi ushbu soliqni to'lovchilar faqatgina yer qaridan foydali qazilmalarni shu qazib olish, taqsimlash faoliyati bilan shug'ullanuvchilar hisoblanadi. Ya'ni O'zbekistonda aytaylik yuridik shaxslarimizni toifalari mavjud bo'lsa, ishlab chiqaruvchi, savdo, xizmat ko'rsatuvchi ularning hammasi ham ushbu soliqni to'lamaydi. Balki aynan yer qaridan foydali qazilmalarni qazib olish, ularni tarqatish, sotish, yetkazib berishni foydalanish bilan bog'liq jarayonlarda ishtirok etuvchi subyektlar aynan shu soliqni to'lovchilar hisoblanadi. Xo'sh, soliq solish obyekti demak qazib olingan, ya'ni ajratib olingan foydali qazilmaning hajmi foydali qazilmalarning haqiqiy yo'qotishlarini hisobga olgan holda aniqlanadi. Foydali qazilmaning zaxirasi qaysi foydali qazilmaning miqdoriga kamaytiriladigan bo'lsa, o'sha foydali qazilmaning hisoblangan miqdori va foydali qazilmani qazib olishning to'liq texnologik sikli yakunlangach aniqlanadi. Haqiqatda qazib olingan foydali qazilma miqdori o'rtasidagi farq foydali qazilmaning haqiqiy yo'qotishlari hisoblanadi. Xo'sh, ushbu soliq bo'yicha stavkalar, foizlar, demak, davlat byudjeti to'g'risidagi qonunimizda hamda byudjet parametrlari bo'yicha prezident qarorlarimizda ko'rsatib o'tiladi. Bu yerda yer qa'ridan qazib olinadigan har bir demak, foydali komponentlarning turlari, ularning nomlari va foizlari demak, o'zgaruvchan foizlarda ko'rsatiladi ular. Va shundan kelib chiqib, miqdordan kelib chiqib foizlar qo'llaniladi. Batafsil ma'lumot olish uchun Soliq kodeksi maxsus qismi 18. bo'limiga qarash tavsiya etiladi. Xo'sh, keyingi solig'imiz suv resurslaridan foydalanganlik uchun soliq. Ushbu soliq turi ham maxsus toifadagi soliq to'lovchilarimiz uchun, ya'ni hamma ham ushbu soliqni to'lamaydi, balki faoliyati, umuman tadbirkorlik faoliyati, ishlar, xizmatlar, umuman tovarlar ishlab chiqarishda aynan suv resurslari bilan bog'langan bo'lgan
subyektlarimiz aynan shu solig'ini to'laydilar. Xususan, O'zbekiston Respublikasi hududida suvdan birlamchi foydalanishni yoki suvni iste'mol qilishni amalga oshiruvchilar, xususan, bular yuridik shaxslar hamda doimiy muassasa orqali amalga oshirayotgan non-resident yuridik shaxslarimiz suvdan tadbirkorlik faoliyati uchun foydalanuvchi YTT, ya'ni yakka tartibdagi tadbirkorlarimiz, dehqon xo'jaliklar hamda aholi punktlarining suv ta'minoti uchun suv yetkazib berishni amalga oshiruvchi yuridik shaxslar faqat o'z ehtiyojlari uchun foydalanadigan suv uchun soliq to'lovchi hisoblanadilar. Demak, soliq solish obyekti yer usti va yer osti manbalaridan olinadigan suv resurslaridan foydalanish hisoblanadi. Batafsil ma'lumot olish uchun, demak, Soliq kodeksi maxsus qismi 17-bo'limiga qarashni tavsiya etiladi. Shu bilan bugungi mavzuyimizga yakun yasaymiz. Keyingi mavzularimizda har bir soliq turlari bo'yicha ma'lumotlar berib boriladi.